Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi videolik Urganch shahri Norul shaharchasida bir podъезд дом imizning birinchi qator 130 metr kvadrat 4 xonali kvartirani sotilish narxi 550 million so'm. Obunachilar, ko'rishlar mumkin. Lokatsiya Farangiz do'kon. Podъездimizda ikki fotolikdan iborat. Hamma yeri kamera bilan jihozlangan. Главный girishimizda chap tomonda ikki xonamiz bor, o'ng tarafimizda ikki xonamiz. Санузел larimizda hamma sharoitga ega. Oshxonamiz ham kenglikda keng. Gepasonda кухня lar qo'yilibdi. Hududimizda gazdan, свет dan, suvdan muammo bo'lishi. Transportimiz ikki xil transportimizda 18 28 marshrutka. Ikki konditsionerimizdan iborat ekan, ikki спальный, ikki zal xonamiz. Bu yerimizda bir xonamiz yana. Eng afzalligi, tinch mahalla. Balkonimiz ham bor, obunachilar. Yana balkon. Bu yerda yana bir спальный. Bo'lsa bo'lsin, xalqimizda bo'lsin deydi-ku. Narxi 550 million so'm. Telefoningizda 88 601 70 70 aloqa chiqasi. Sog'liqda, omonlikda ko'rishguncha.